Assalomu alaykum. Men Humoyun Atavayev. Datoku markaziga Python asosan ebtaslash kursi bo'yicha 4 oydan beri o'qiyman. Men bu o'quv markazini YouTube orqali ko'rib shu yerga keldim. Men ustozim Bektatbek Rahimov 4 oydan beri tahsil beradilar. Biz bu 4 oy davomida 3 oyda Python asoslarini o'rgandik, 1 oy davomida Telegram bot yasashni o'rgandik. Hozirgi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan Telegram boti Data o'quv markazi kurslari haqida o'zi haqida ma'lumot beradi. Bu botda ko'plab imkoniyatlar qo'shilgan. Onlayn to'lov tizimi, data o'quv markazi haqidagi ma'lumotlar har doim xabar berib turadi. Hozir shu yasagan botimni sizlarga ko'rsataman. Bu bot o'quv ma'lumot beradi. Biz bu botni ma'lumotlar bazasiga ham ulashimiz mumkin. Biz bu botni topishimiz uchun Telegram'ga küçükçe bilen Data Learning Center'de yazsak bu bot topishimiz mümkün. Bu bot orqali biz şu data o'quv markazidagi kurslar haqida ma'lumot berilgan. Biz bu hamma kursda shu kerak bizga kerakli bo'lgan kursdan ro'yxatdan o'tishimiz mümkün. Hozir ro'yxatda o'tish uchun ism familiyamizni kiritamiz. Ro'yxatda o'tgandan keyin menejerimiz sizlar bilan bog'lanadi. Bu botga bizlar ko'plab imkoniyatlar qo'shsak bo'ladi. Bu botni yaratishim uchun 1 oy vaqtim ketgan. Mana bu Igram template'da yozilgan. Bu kod juda katta. 600 qatorga yaqin har bir menyu uchun nima kod yoziladi. Bunda menyu, keyboard, bu menyu yozishga degan nima ketma-ketligi. Bu yerda vaziyatlar ketma-ketligi. Kategoriyalar bilan ishlaganda, keyin hozir bu test uchun yozilgan, lekin biz bu nima har doim kod nima ma'lumotlar bazasiga ulashishimiz mumkin. Har doim o'quv markazidagi kurslari o'zgarib turishi mumkin, shuning uchun ma'lumotlar bazasiga ulab ishimiz mumkin. Men qisqacha qilib aytaman, bu bot shu data o'quv markazidagi barcha kurslar va platformalar o'quv markazi haqida ma'lumot beradi. Meni kuzatib borsangiz, bundan ham ko'proq bot Telegram bot, veb-saytlar yasab ko'rsataman.